Bitta narsani aytmoqchiman. Arzon narxga qildiraman deb turib, ko'chadagi mana bu telefonda yasab berayotgan, logo yasab berayotgan, umuman dizayndan xabari yo'q odamlarga tushib qolib turib, ertaga patent chiqib kelib logongizga muammo bo'lgandan ko'ra, birato'la brendingizga seriozniy qarab, yaxshiroq dizaynerlarga, portfoliosi bor, ishonchli dizaynerlarga logotipingizni, brendingizni qildirishingizni maslahat beraman. O'sha telefonda yasayotgan dizaynerlarga ham maslahatim, unaqa yolg'on gapirib turib, unaqa yolg'on umuman xabar yo'q narsani 500 ming, 600 ming, 1 millionga sotayotgan chala dizaynerlarga ham gapim, iloji boricha bunaqa ish qilmanglar. Ertaga bu agar mijozni sudgacha olib boradigan bo'lsa, kerak bo'lsa o'sha qilib bergan ishingiz orqali siz qamalib ketishingiz ham mumkin. Shuning uchun bu narsaga juda ehtiyot bo'lamiz. Bu oddiy narsa emas.